boshimdan oxirgi bilib qolganimdan keyin 4 yil muqaddam kecha kunduz xayolimdan chiqqani yo'q. Mana shu holatlar menga endi xolamiz ona sifatiga, men ota sifatiga, o'zimning farzandlarimga, turmush o'rtog'imga menga og'irroq va erkak kishiga yig'lash sal aybli deb hisoblayman. Nima bo'ldi? Nima voqea bo'ldi? Shuni bir gapirib bering. Lekin ming martalar yig'latishga majbur bo'ldim. Maqsad shu yo'ldan bolalarni qaytarish maqsadi bilan bo'lgan. Farzandlarim ikkita qiz, ikkita o'g'il. Kvartira yurganlariga, Toshkentga o'qib yurganlariga, farzandlarimga shu bir imkoniyat bo'lsin deb bitta uy olmoqchi bo'ldik. Bu 2005 yil Toshkentdan tanlab shu Ruslan o'g'lim Kibray tumanini Zebnisov ko'chasidan tanladi. Men hayron bo'ldim ki, o Kibraydan shaharga qatnashish qiyinroq. Shu pulga mana shu joydan 3 xonali emas, 1 xonali, 2 xonali olish kerak edi degan desam ham, mani shunaqa ma'qullatib, shuni ular uzoqni ko'zlashgan ekan, o'sha vaqtlari Yegovaga kirgan ekan ular. O'sha paytda o'kirib 2005 yilda. Bu bu 15-inchi magistrant. Daje undan ham oldin. Daje shu 2002-chi, 2003-chi bir xillari 15 yil, bir xillari 14 yil, bir xillari 13 yil. Faqat otangi jali yomon bilsa agar bizlarni kechirmaydi. Shu otang bilmasin degan nimalar bilan shu bolalarni shu nima qilib o'zi ham shu faol qatnashib yurgan. Endi men 100% ishongandan keyin u odam ishonsa agar shunaqa bo'lib qolar ekan. Endi bizlarni ayolingiz qanday o'tganlar? Ayolingizni ular shu keyin men oxirgi 4 yil davomiga bilib qolganimdan keyin avvaliga odamlardan uyaldim. Men onasi farzandlarim o'tiribdi, shularga ta'sir qilsin, shular shu yo'ldan qaytsin degan bir tarbiyaviy o'zimga nima qilib qo'yib, men aytdim, ertaga qabristonga qo'yilmaydi sizlarni, vaqt soati kim biladi, qancha odam yashaydi. To'g'ri aytasiz. Qo'yilmaydi. Shu bolalarni oldiga onasi baland ovoz bilan mani o'lganimdan keyin itlar talab yeb ketmaydimi dedi. Mana men uji boshimni ushlab qoldim. Bu qanaqa odam edi-yu, qanaqa ahvolga tushdi. Farzandlar boshlab sizdan voz kechishdimi endi hozir hammasi? Hammasi voz kechishdi. Siz otasiz-ku, ularni dunyoga keltirgansiz-ku. Menga jismoniy endi men faqat ekspertizadan o'tmaganman. Og'ir tan jarohati oldim, lekin ana shu hodisalarga ko'chaga 4 marta ko'chaga qoldim. 80-ga 4-inchi etajga yashaymiz. Uydan haydab yuborishdi 4 marta. Qishloqdan turib men shularga sharoit qilib bu Toshkentga uy olib bergansiz. Samarqandni o'ziga ham sentriga juda udobni shinam bir sharoit qilib bergansiz. Sharoit qilib berganman. Mana otani ishi. Bular uzoqni o'ylab men u ishonishimni bilib hamma narsalarni o'zlarining nomiga qilgan, planlashtirgan, uzoqni o'ylab. Bir kuni tupikka tiqamiz, kerak bo'lsa agar haydab yuboramiz degan. Qo'ymaymiz. U qayerga boradi? Samarqanddan Zaksdan o'tayotgan vaqtiga jiyanim ko'rib qopti. Tog'a dedi, to'yga nimaga xabar qilmadingiz menga? Savol. Men aytdim, qanaqa to'y? Ruslan dedi, uylandik-ku dedi. Kelib o'yga men qanday bu holat? Ota bexabar, o'g'li ota bexabar, ona yashiryapti. Bu borib yegavislarni boshlig'ini qizini Zaksdan o'tkazib, xotin qilib olgan. Men bilmayman. Otam hayotdan o'tdilar. 40 kunlari yaqinda o'tdi. Shu armon bilan ketdilar otam. Nabiralar keldimi xotiniga? Hech kim kelmadi. Mana u unga bobosining janozasiga qatnashmadi. Hech kim. Nabiralar. Qarindoshlari ham hech kim. Ular shunaqa. Hozir oxirgi kunga
kulflab olishdi ichkaridan. Man hozir ko'chaga. Bitta narsa ayon bo'layaptiki, nafaqat e'tiqod, insonda haq huquqlari bor. Bu odam ko'chada qolishi mumkin emas. Bu odam mulk egasi, uyo bergan, joyi bergan, mahallaning raisi loqayt bo'lsa, uchastka noziri befarq bo'lsa, bexabar bo'lsa, mana hozir fikr bildiryapmiz, lekin bu muammoni, bu dardni boshidan o'tkazgan odam, duch kelgan odam chuqurroq biladi-da. Hozir ona xonimiz o'tiribdilar, iltimos qildilar yuzlarini ko'rsatmasliklarini, o'zlarini oshkor qilmasliklarini. Hozir shu ona xonga so'z bersak-da, bir fikrlarini eshitsak. Sizni hayotingizda qanaqa voqea bo'ldi? Shuni bir gapirib bersangiz, mana mutaxassislar turibdi. Men bir chiroyli hayotim bor edi. Qizim ham oliy, hatto doktoranturagacha bitirib, zashita qilish arafasida yurgan edi. Bir mahal singlim insult kasal bo'lib qoldi-da, qaraydigan bolasi yo'q edi. Qaraydigan odam bo'lmay uyimga olib keldim. Uyimga olib kelib endi qaradim. Endi yoshim katta bo'lgani uchun o'zim qarashga kuchim yetmadi. Keyin men odam yolladim. Kechasiga qizim qaraydigan bo'ldi ishdan keyin. Shu bilan bu bir jiyanim bor edi, bu dinga kirib qolgan ekan, men bilmagan ekanman. Shu olib kelib bergan qaraydiganlari hammasi Yahova shohidlari ekan. Yahova shohidlari bular juda shunaqa yomon nimadir xislatli odamlar ekanki, uyingizga kirib, shirin til bilan shu uyingizdagi yoshlarni, sal ruhan nima bo'lgan, zaif bo'lgan odamlarni, ya'ni nima demoqchiman, ko'ngli yumshoq odamlarni, keyin mana shunaqa yoshlarni ko'pisini chiroyli so'z bilan, chiroyli nima bilan musulmonchilikdan chiqarar ekan. Qizingiz nima bo'ldi mana hozir? Mana qizimni hozir o'sha dinga kiritib qo'yishdi. Men avval aytdim, nima qilasan qizim, nima o'qiyapsan, nima desam, oyim men payg'ambarlarning tarixini o'qiyapman dedi, o'rganyapman dedi. Bir oddiq kuni chirchiqqa qarab yuguradi. O'sha yerda da'vo nima qilishadi? Boshqa paytlarda kech keladi, soat 8 da. Qatta yursansa ha, ishim bilan, ilgari ishim bilan deb mana shunaqa meni aldab kelgan ekan. Bizada aldash yo'q deydi, butun aldayapti. Hurmat nimaligini bilmayapti. Men biroq bir nima qilib, nasihat qilib, bir nimasi qilib gapirsam, sizni ichingizga deydi shayton kirib qolgan. Musulmonlarni hammasining ichida shayton bor. Bildingizmi, shu darajaga olib kelib qo'ygan bularni. Men to'g'ri yo'ldaman. Men bu yo'ldan chiqmayman. Men haqiqiy Allohni tanidim. Bu Yahova Allohning nomi ekan. Men shu Yahova nimasiga sig'inaman. Men shart qo'ydim unga. Unga agar shunga kiradigan bo'lsang dedim, meni tark etasan dedim. Yo Yahova dedim, yo men onangman. Onang deb shunaqa desam aytdiki, men dedi undan chiqmayman dedi. Unaqa bo'lsa meni tark etasan dedim. 2.5 oy o'ldan haydab qo'ydim. Ta'zirini yeb qaytarmikin deb qilmadi. Kasal holda qaytib keldi nima qilib. Mana hozir ona bola o'rtamizda juda katta jarlik bor. Jarlik bor. Bir-bir o'ziga dil o'zligini aytolmaymiz. U faqat bo'sh qoldi, faqat Yahovani o'qiydi. Bilasizmi, endi siz farzand nima qilasiz? Sizdan keyin, sizni chiroyli qilib ko'mishini, orqangizdan ikki kalima Qur'on o'qishini, nimalar oldida sizni ta'ziyalaringizni qilishini, to'g'rimi? Dunyoda nima farzand boqib orqangizdan iz qoldirasiz? Vaholanki shuni qilmagandagi bularda bu narsa yo'q. Bularni vazifasi ko'chalarda yurib, mana shu xonadonlarda borib, uy tozalab, nima qilib, yoshlarni nimalarni izdan chiqarish, yo'ldan chiqarish. Bizani O'zbekistonni
Maşı güller yaşına vatken ki kuramagandan kıvatken işledim uyuyayım ama bunu. Ben bunu onalardan sorayım ben, bütün uzay halkıdan sorayım ben, agah olsun. Ben güldüm. Başka adam küymesin. İki yıldan beri yüreğim yanım yatıp. Beni titrağımım kaldı. Devleyimim kaldı. Rahmat sizge, hazır. Bu mazuge yana kaytağımız. Rahmat. Rahmat. Şimdi muhterem Tili Tomoşa bilinlerden bir fikir uçuşu mümkün de Said Abzalaka. Bu anakhan başından şu geplerini, şu faciyelerini utkızgen kurduyuz mu? Biz bana bu türüp biz bir aile büzüldü. Magistraturanı bitirgen bu ise. Doktoranturanı. Doktoranturanı ertege milleti takdirini mi buladı?